Конференция доирасында президент Шавкат Мирзиёев, Европа Иттифоқи ташқи ишлар ва хавфсизлик сиёсати бўйича олий вакили Федерика Могеринини, Ирон Ислом Республикаси ташқи ишлар вазири Муҳаммад Жавад Зарифни ҳамда Туркия Республикаси иқтисодиёт вазири Ниҳат Зайбекчини қабул қилди. Davlatimiz rahbari Yevropa Ittifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakili Federika Mogherinini qabul qilar ekan, Yevropa Ittifoqi prezidenti Donald Tusk va Yevrokomissiya raisi Jean-Claude Junckerga o'z salomini yetkazdi. Ta'kidlandiki, Markaziy Osiyo bo'yicha Yevropa Ittifoqi strategiyasi qabul qilinganiga 10 yil to'lgan paytda Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyo vazirlar uchrashuvining o'tkazilishi va konferensiyada ishtirok etish Yevropaning mintaqamizga katta ahamiyat berayotganidan guvohlik beradi. Uchrashuvda mamlakatimiz Yevropa Ittifoqining muhim hamkorlaridan biri va O'zbekiston turli sohalarda o'zaro aloqalarni yanada mustahkamlash tarafdori ekanligi alohida qayd etildi. Yevropa tomoni bilan ko'p taraflama hamkorlikni chuqurlashtirish sezilarli darajada yangi bosqichga ko'tarilmoqda. Uchrashuvda ana shular haqida so'z borar ekan, Yevropa Ittifoqi bilan savdo va sarmoyaviy sohalarda, shuningdek, moliyaviy, texnikaviy, ta'lim, ilg'or tajribalar va texnologiyalar almashinuvida hamda boshqa yo'nalishlarda hamkorlik qilishga qiziqish borligi ta'kidlandi. Shuningdek, xalqaro va mintaqaviy ahamiyatga ega masalalar, xususan Markaziy Osiyoda taraqqiyotni jadal ta'minlash, siyosiy ishonchni mustahkamlash masalalari ham muhokama etildi. Yevropa Ittifoqi delegatsiyasiga mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, jumladan odamlarning huquq va manfaatlarini himoya qilishni ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlar haqida ham ma'lumot berildi. O'z navbatda Federika Mogherini davlatimiz rahbariga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib, Samarqandning savdo-iqtisodiy, madaniy-gumanitar aloqalarni tutashtirgan markaz sifatidagi tarixiy va geosiyosiy ahamiyatiga to'xtaldi. Ta'kidlangandek, Yevropa Ittifoqi O'zbekiston Respublikasi prezidentining mintaqa va davlatlar oldida turgan xavfsizlikni ta'minlash borasidagi tashabbuslarini qo'llab-quvvatlaydi.